03 muxlislariga 03, 76 yilda ishlab chiqarilgan. Necha motor dedingiz? 213 motor qo'yilgan ekan. Без номер qilingan ekan. Hamma yo'q joyida. Gazga ruxsatlari bor ekan, генеральный yozib beraman deyapti. Низкий qilingan ekan, mana чётко chiqqan ekan. 1000 dollar dedingiz, a? 1000 dollarga berib yuboraman deyapti. Kami ham bor deyapti. Zo'rda, 1000 dollar kami bor deyapti. Tayyor motor, ходовой ishi yo'q. Olasiz, minasiz 03. Bo'ldi, ochdim. Bu bagajda narsalar bonus, a? Mashinadan qimmat bu narsalar emas. Xo'p, holati yaxshi. 73-yilda ishlab chiqarilgan 03, narxi 1000 dollar, kelishadigan xonasi bor. Ekran telefon nomeri turibdi. Marg'ilonni mashinasi, генеральный qilib berasiz. Layk bosib obuna bo'lib tashlab.